Ayxan, yaxshimi? Yaxshi appa. Kızım rahmet. Nimden getirmez. Cappuccino, bon merci. Şakalar. Rahmet bana. Şimdi en güzel bir güne. Şükre şükre. Assalamu alaikum. Kitap okuş munbiri avlatla torbetiga hoş geldiniz. Men Nuriye Rahman. Bugün men Shiwitsariyening Vali rayonidagi Vercorin degan tog'liq kentda. Bu tog'liq kentning dengiz yuzidan egizligi 1300 metrdan oshadi, ammo qartayilganda 2000 metrdan oshadigan hatto 3000 metrgacha boradigan cho'qqilarga chiqib chang'a teyilamiz. Bugün kızım bilen billa shundoq bir ko'ngillik chang'a teyilib o'ynab keldik. Xo'sh, 2024-yilni uzitish oldida turibdimiz. Men
kitap o'qish munberiga qarindoshlarımga ham qizim Dilfuruzga vakolatan bu bir yildan beri munberimizda o'qilgan asarlarni so'yib anglab, shundaqla ham o'zlarining qimmatli vaqtlarini ajratib, fikrlarini kitap o'qish munberimizning inkas supsiga qoldirib, biz bilan o'rtoqlashgan qarindoshlarga chin dilimizdan rahmat aytamiz. Daim buyursa kitap o'qish munberimiz buningdan keyinmi yana davomliq nodir asarlarni o'qib, muhojiratga qarindoshlarningki bahar elishiga sunishga tirishimiz. Xo'sh, bugun qo'limda Muhemmetjan Rashidinning Ana tog'lar nomli kitobi, she'rlar to'plami. Bugun huzuringizga sunmoqchi bo'ldim Tughulmighanlargha degan temadagi bir parcha she'r. Aldı bilan shu she'rni bir o'qib beray. Tughulmighanlargha. O't o'chmagan qizallarga o'xshaydi olam. O'tdan ulug' kurashlarga chidasam kelgin. Chin kutmagin farog'atga tug'ulding deysa, salqini yo'q cho'l dashtlarga chidasam kelgin. Gahi rizqing oq non bo'lsa, gahi teriqdir. Küldin algan kümeshlerge çidisam kelgin. Gah küllerde yoktur sana kündüz raheti. Eski tamda töneşlerge çidisam kelgin. Kim eytidu? Dost tartkanның cimisi dost dep. Çöreğindeki kündeşlerge çidisam kelgin. Hayat degen mevc urup akkan derya. Üzmek üçün ürkeşlerge çidasam kelgin. Her kim kilip söyü vermez iki menzınge. Gah hem kara sürkeşlerge çidasam kelgin. Sılaş emez tatlaş üçün tırnaklar teyyar. Kusur tepip cündeşlerge çidasam kelgin. Ecel bar doğru senin üçün maqtaşlardı mı? Tiltegmisun sözleşlerge çidisam kelgin. Bir dal tükke aylanısan bilmey bazıda. Uçurgili pövleşlerge çidisam kelgin. Çın bağlanıp tirikçilik arqanlarıga xalığança söyleşlerge çidisam kelgin. 1993 yil iyul olacak. Yeni bir parça şiir o'qib beray. Yillar izi. İz qilib qadimdan o'tar yillar. İzi bağ, izi shahar, izi naqsha. Hayotliq bo'y tartib shu izlardan go'yo tun yo'rg'andek chiroq yoqsa. Qubbilar, xarobalar olamdiki. O'ylasang, aşu o'tgan yillar izi. Yillardan ulug' izlar tashlab keldi. Dunyoga ajdodlarning o'g'il qizi. Ko'kargan dala tuzlar yillar izi. Bepoyon ufuq so'ygan o'rmonlar ham. Shohiddir shu izlarga tiriklarmi? Yillardan bizga izdir qurbonlar ham. İzdesang şu izlarni aynakka baq. Qeyni u tünügünki balalıqın. Hüsnüngda ko'rinidi şu izlardan o'limga yaqin qalgan oraliqın. G'aslar hamroh shunga qomatinga. Hadding yo'q yillar o'tib enishmasga. Hadding yo'q qadrligan yoshliqingni yergangan qiyrilikqa tegishmakka. Yoz faslin qaldi ortda mahbubilar. Yaraşmaz o'smi qo'ysang endi sana. Tushansang ana degan ulug' nomni qabul qil yillar o'zi berdi sana. Kun petib tong atqandek bir ish ekan. Ajdodlar ketib bizning kelmikimiz. İnsanğu ulug' maxluq. Biroq do'stlar,
jiq ekan bizning nuqson kamligimiz. Yillarning izi yana ijod mehnat. Dunyoga tilla taqab durdun yapqan. Yillarning izi danglar miraslarni tümenlep kitaplarga tolup yatqan. Yillarning izlerini ömürdeki sanımak bizge adet muncha yosh deb. Yillarning izlarida ulug' ishlar sökmeklar uni hergiz bag'ri tosh deb. 1985-yili Dékabir O'g'ilcha. Dünyanın her qaysi joylaridagi hurmatli qarindoshlar, kitap o'qish munbirimizning aziz mushtarilar. 2024-yili shaxsan men uchun, bizning oilamiz uchun erishganlarimizdan yo'qotganlarimiz ko'proq bo'lgan. Kulgan vaqtlarimizdan yig'lagan vaqtlarimiz ko'proq bo'lgan bir yil bo'ldi. Bizning otalarimiz jon bo'lsa janan, osh bo'lsa qozon deb nihoyatda to'g'ri aytgan. Men dunyoning har qaysi joylaridagi qarindoshlardan menga o'xshash, bizga o'xshash bu yilni ancha xo'shal-xo'ram o'tkazamagan do'stlarga ko'p sabrlar tilayman. Shundaqla ham 2025-yilning hammamiz uchun salomatlik, xotirjamlik yor bo'lgan bir yil bo'lishini chin dilimdan tilayman. Hammamizga mehr, muhabbat, tan saqliq, xayrliklar nasib bo'lsin. Yangi yilinglarga oldin muborak bo'lsin. Kelar yillik programmamizda ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Wow, manzarani toz quyosh o'ltirib atgan vaqt balam. Toz chiroyli tatib qarindoshlarga sunaylik.